Qashqadaryoning eng mezli mollaridan sizlarga taqdim etamiz. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun xudo xolisa biz Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani, ya'ni do'stlar, Chorshanba bozoriga keldik. Bu yerda xilma-xil ona bola sigirlardan, katta qo'chqor va mayda qo'chqorlardan hamda katta navoslar va mayda navoslar, ona bola sigirlar, otlardan video ko'rsatamiz. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Mana do'stlar, sotilganlaridan, olinganlaridan, savdo bo'layotganlaridan biz sizlarga, demak, ko'rsatib o'tamiz. Haftaning chorshanba kuni 26-iyun sanasi bilan biz chorshanba bozorida sizlarga taqdim etamiz. Hurmatli yurtdoshlar, kanalda yangi bo'lsangiz, a'zo bo'ling. Mana bugun biz xudo xolisa bozorga keldik. Bozor juda ham katta ekan. Bozorga juda ko'p kelganmiz. Chorshanba bozor deydi. Butun respublika biladi. Bozor juda katta bozor. Sotilganlar mana bu tomonda. Mana. Sotilganlar bu tomonda. Ko'pchilik o'ylashi mumkin, bu onaxonlar nima uchun satl ko'tarib yuribdi deydi. Bu satllarga sigirlar uzoqqa ketadi, ko'pi vodiyga ketadi. Mana shu o'zimizda voha oladi. Endi 4 soat, 5 soat mana sigirlar yo'lda bo'ladi-da. Agar buzog'i emib qo'yadigan bo'lsa, mana shu. Demak, bu qamalganda endi sutni. Ajabmi? Mana akilar, bolasi. Bolasi mana shuni kechadan buyog'iga emmagan bo'ldi. Kecha ertalabkisini emganmi, emmaganmi noaniq. İşte sog'iradi bolasi, mazasi qochib qolmasin degan maqsadda. Ko'pchiligingiz biladi, bilmaganlar ko'p, takror aytayapmiz. Bu onaxonlarimiz sutini sog'adi. Soqqan sutiga, demak, litriga qarab yoki pulini beradi, yoki sigirni o'ziga yangi ip paylab beradi. Buzog'iga, sigiriga ip beradi. Qani. Shu qancha bo'ldi aka? Necha bo'ldi ekan? 10 million. 10 million 600? 10 million 600 oldi. Yaxshimi aka? Hukusi ekan-a bolasi aka? Nechta sutga javob beryapti? 6ta. Nechta sutga? 6ta. 6ta. Buzog'i hukusi ekan, 3-chi tug'sa 2 million. 2. Ikkinchisi ekan, 8ta sutiga bor ekan. Shvit ekan-a? Ha, video ko'ring. Ha, mana. Puli sanalganlari, savdosi bo'lganlari mana. Ha, bo'lsa onalar onlarni sog'ayapti. Nechi bo'ldi ekan boy aka? 2.18. 9 million. 9 million so'mdan sigirlar. Mana bebola sigir, ha? Hammasi bolasi yo'q, ha? Yaxshimisiz? Bebolani hammasi? Qanchadan oldingiz aka o'rtacha? Nechi? Bu qancha bo'ldi mana shu? 66 bebola. Bunisi? 66. Ha, demak 66 dan oldim. Qani ona bola. Bola suv desak. Shunday. Onaxonlarimiz sigir sog'adi. Nechi bo'ldi aka? Ha? 15 million so'm. Hukchi. 15 million. Qaysada bo'ladi? O'tkir o'z deb yozib, o'tkir o'z. Ha, mana ketay deb boringlar. Suti nechta ekan aka? Yuraveradi. Tomoqni beradi. Nechinchi tug'ishi? 3-chi bolasi. Nechtadan 10 tagacha beradi deyapti sut. Demak, bolasi hukischa 3-chi bola. Sigir yana qochgan. Qochgan pulisiga, ha? Mana, onaxonlarimiz sigir sog'yapti. Mana, uzoq yo'lga ketadiganlar sog' olar. Mana sigir olamiz. Qancha bo'ldi aka bu? 19 million so'm bo'ldi ekan, shvit, ha? Nechinchi tug'ishi bu? 3-chi bola, shvit baradida endi bu mana. Mana kel. Hukza bola. Hukz ekan. 19 million so'm ekan. Olinganlardan bo'ldi. Endi bu tomonda narx qo'yilib, sotilayotganlardan ham videosini qilamiz. Mana sigir. Siyal chiqdi-da. Tartimlari. Uzoqchasi mana shu. Necha aytgan? Necha baho qo'yyapsiz? Bizdaku. Sizniki emas. Sizdami aka bu? Yaxshimisiz? 18. 18. Bozor nima deyapti? 15 million chiqdi. 3-chi to'g'ri 2. Bozor nechi qilyapti dedingiz? 15 million. 15 million 300. Bu qiz?
Qirg'och ekan. Mana sigir. Mana. Savdosi bo'layotganlar. To'rtinchi tug'ish, ha? Uchinchi bola. Ismi? Ho'kizmi bola? Qirg'och. Nechtasida bor? 5-6 ta. 5-6 ta. Nechi qilyapti aka savdosi? Mana 14 ga 20 ya. 14 million so'ga savdolar bo'lyapti. Sigir va 14 millionga yo'q. Savdosi real bo'lyapti. Ana. Ana qarroq bo'lsa ham, 1 ta, 2 ta. Xolos bittasi g'inojdan ekan. Boyaga nechi so'rayapti shuni? 12 so'rayapti. 13? 12. 12 bermayapsiz. G'inojim bor. 5-ta 6-tasi bor. 5-6 ta tuqqan sizga. Bar ekitish bo'ldi. Simentalchan aka bu. Nechi deyapsiz buni? 20 deyapsiz aka. Bolasi ko'kizmi? Yo'q, g'inojim. G'inojim aka. Nechta sutga beryapsiz? 8 ta 10 ta. 8 ta. Nechinchi bola? Birinchi bola. Birinchi bola. Simental. Yiqqavar endi. Qozog'istonni yaxshi yigit. Salomat bo'layotganlarni. Hay, seni. Uni otib ishlab, u izo aytib, u ishlab, arish, arish kun metro bo'lib. 16 million. Shu kechamiz ko'targan sizga. Ikkinchi bolami? Nechtasida bor buni? 8-ta. Real bo'ldi. Nechi qildi aka shuni? Realmi aka? 17. 17 million so'm qilyapti uni. Bolasi ko'kizcha. Onasiga yetib. 17 million. Nechi savdo qilgan? Taklagan edi. Yaxshi taxlab. Sigirlar bugun mishim. Ko'proq tushdi. Mana bu tomon o'tay. Qisqa metallardan bo'lsin-a. Ormaysizlar. Yaxshi bo'lsa aka. 2 million dollar. 3-chi tug'ish ekan aka bu. 2-chimi? G'inojini? Sutini nechta ekan? 20. 20 ta. Boza qancha qildi aka? 25 million so'm. Bozorimiz 25 million so'm simental so'rayapti. Simental bozor bo'lib ketdi akalar, hosilaga to'liq simental ko'rsatib turamiz deb yozdi. Ana ona bola. Aka nechi so'rayapti sigirimizni? Bormang yaxshi. So'rayotgan. Nechi so'rayapti? Qayerdan so'raysiz? So'rayotgan. G'inojimmi bu? Bolasi g'inojim. Boy aka nechi so'rayapti shuni? Olmayman. Aka nechi so'rayapti shuni? Qormang, yaxshimisiz? 26 million bozor so'rayapti. G'inojimmi? Bolasi ko'kizmi? Bolasi g'inojim aka. Simental. 26.5. Yaxshimisiz aka? Qormang, charchamaysizmi? Nechtasida bor ekan aka? 15 ta. Bolasi g'inojim. 3-chi bolami? 1-chi bolasi. Real qilgani baland aka. 26 million. Yo'q-a. 26 million yo'q. Qayerda kelgan? Qarshida. Qarshini ma'lumani 26 bo'l. Sizdanmi polvon bu? Nechi so'rayapti bu? 30. 30 million bozor qilyaptimi? Bozor nechi qildi eng yuqorisi? Eng yuqorisi 35. 35? Qancha o'zingiz baho qo'yasiz? O'zingiz 35 qo'yatdi, o'zingizga 30 qildi. O'zingizga. Ko'kizmi bolasi? Buniki urg'och, buniki ko'kiz. Nechtasi istibor? 15 ta. 15 ta 20 ta. Buzoqchasi zo'r ekan. Buzoqcha vabshe zo'r ekan. Ana sigir. Ana. Ho'kiz ekan. Ana sigir. Aka charchamayapsizmi? Qormang.
üçüncü doğuşudan sigirler aka? İkincisi. İkinci. Bu kızı hınacın aka onca. İkinci doğuşudan. Sütü ne işte aka? Bir et yok. Pöbrol yok da. Pöbrol yok da. Ha. Semih çağlar aka. Bana bu tamamen semih çağlar. Bu tamamen semih çağlar. Hamaca semih çağlar. Falan mı senin tabi kaçıyor ki? 27 yarım süre. 27 yarım? Bozar mı diye? Bozar süre. 27 yarım. O da sen bunu yaptın. Donacın mı? Bolas. Ya, erkek. Birinci tokuş ha? Erkek, ya, birinci tokuş. Çok güzel. Sütü ne işte? 15-17 tokuş. 15'te 17 tokuş var. Gel Azaka charchamayapsizmi? Zo'rmisiz. Yaxshi emasiz. Qanday bo'lyapti aka bozor? Bola yaxshi. Qimmat arzonmi nima deysiz? Qimmatchilik. Qimmatchilik deyapti. Bizning yurtimiz arzonroq. Bizning yaxshi ha? Qimmat o'zincha deyapti mana. Lekin sementallar ko'p tushdi ularga. Qani. Mana, adashmasam bu g'ozlar. Assalomu alaykum, bolalar aka. Zo'rmisiz? Yaxshimisiz? Aka, bo'g'ozmi ikkalasi? Qizil keldi, bo'g'ozlar qanchadan ekan? Reisbo, bo'g'ozlar qanchadan ekan? Bormang. Bo'g'ozlar? Bo'g'ozmi? 25 ga 23. Bozor nima deyapti aka? Realmiz. Bozor shu 500 ming 1 million qarsa bitta savdo qilaymi ya? Mana shunday qilaymi. Vodiyga so'rayapti mana. Vodiylik bo'ldi. Mana. Aytilgan summalardan 500 kam so'rayapti deb. Mana. Bo'g'ozlar. Suyakli, juda suyakli edi. 20 million so'mga smintalga beraman deyapti. Mana. Vodiylik. 20 million so'm so'rayapti. Şuna sözü yiyelim, kuzga koptu bir. 6 aylıktan aşıptı da, 7 aylıklar var o. Otlar zor kigen, otlar kuruş koklasalayız, o sport kanalımızda kurası. Bana bu tomon gibi simitallar cüleyim köp çıptı, kısırlı araklılar. Bakışını yaktı, bak güzelleri. Bana bu tomon da, boğazlar mı diyor onda? Hake boğazlar mı bu? Boğaz ağa, geç kere boğaz. Neçə aylıqda? 1-2 aylıq da indi. Bu qız yorğan içə də ağa. Sütü barınız? Sütü mü? Sütü ağa. Qancadan baxalıyapsız ağa? 25-dən 50 deyəmiz ağa. Bozor nə dedin? Cazman. Cazman 18-20 soruyor. 18-20 milyon sonra simintallar soruyordu. Yerganım yok dedi. Hakele bugün ciddi ciddi köpçük simintal. Ana hama simintal mümkün kadar alışı hareket edilmemiz. Ana bu zamanda boğazları. Boğaz mı ki bu? Boğaz mı ki bu? Qonaqçım abi, meydansa 8 da var. Qonaqçım, aka, qonaqçınla qanchadan deyapsiz? Bormaysiz? 3 kecha qarasiz. Ha, ha. Nima? Uchidan baho qo'yasiz. 20 da. Bozor nima deyapsiz? Bozor 20 so'm. Qochgan yo'q, ha? Qochgan. Qochgan. Necha oylikdan aka? 2 kecha. 2 kecha oylik. Yuqori so'ragan qancha bo'ldi? 27. 2 o'n, ha? 27 milyon ikkalasini so'radi deyapti. Uyda bormi aka bundan? Shundan simitalni sotiladi. Ayting raqamingizni. Shart emasmi? Nomerni aytavering, uydan sotaverasiz. Nomerni bor aka. Uydan olib ketadi lekin. Buni qancha deyapsiz aka? 33 deyapman aka. 33 ona bola, ha? Ko'kizniki, g'inojimni bola. G'inojim. Nechta suti bor aka? 20 ta suti bor aka. 20 ta. Nima qildi aka bozor? Bozor 28.8. 28 milyon 800 milyon bermayapti. Qayerdami ol aka? Sarsav. Bormi uyda yana? Bor uyda. Aytay raqamingiz aka. 98. 98 lik kodi bilan 200 200 78 73. 78 73. Mollarga juda ham yaxshi e'tiborda ekan akamiz. Mana bolalar, bolasi ham juda ajoyib. Sigirni o'zi ham itdan tushmagan. Ana g'inojinchasiga yetib ko'rsak. Mana man degan ho'kizlarni sindiradigan g'inojincha.
Demek ki akamızga bağlanamız. Ake çarçamak. Ana cigarlar. Ana bollardan demek şivit kaldı bana bu tamamda. Şivitler demek ki kursatayım. Bunu seni kursatamız ya. Ana. Satıldı mı bu? Kança oldu mu? 19 milyon olsun. Bunu acı mı bolas? Yok. Çok güzel ki. Nişte sütke bir yaptı akamız. İndi kiç kızın 5 saatte biriydi. Kim bilediğin tamamı kalsa birinde. Üstüge garanti yok şimdi Musol'da. Unta'dan ziyat bir an az. Unta bir gün 20 saat bir an tamamı kalsa. Tamamı kalsa. Keçe akşam unta sokandım dedi. Bir saat alça dedi. Ama 20 saat bir adı deyip akar. Boğamız bir yaptı. 20 saat geçe o satılıyor. Sağ olun. Ha? Bizi gömdü aldı çiçeklemezdi bu. Sizlik muhum da. Bana gelin şu yüzden. Yine aç. Yaşınız falan. Nece bak okuyor musun? 23'lik. O zaman ne diyorsun? 18. 18. Bala sıfın ağacın. İkinci tuğuşu mu bir mi? İkinci. İkinci. Sütü ne işte? 10. 10'da sütü gibi. Şivit ha gelin. Ana. Şivit parodu ola diyenler bu sefer maç bozor kilo nasıl var? Sizi pastan tuşu yaptı. Ne çıkıl yaptı ki bunu? Bilmiyorum ha, bırak bir adam. Ne çıkıl yaptı? 18. Kokiz mi bolas? Bolas kokiz çekiyor, 18 kıl yaptı. Törtüncü bola mı hake? Tört mü hake bolas? Tört ha. Törtüncü. Sütü ne işte? 15'te. 15'te sütü gibi bir hemen de yaptı. Törtüncü bola hake. Bozor qancha so'ra? Yuqori so'ragan. 18 yarim million so'm bozorimni so'rabdi. Qana kelib, tutamlari ketib beraman. Qana, tutamlari majo. Bu kichikrog'i, ozunchagi. Poling bormi, bor desa, akila mana. Qo'ya nomer qoldirib, sementchi, vaqti so'ragan. Akash sigirchamiz qancha so'rayapti bozorimiz? Bormang. Bilmayman, hozir egasi kelaman. Xo'p. Shoxlari yo'nilgan, bozor bo'lib chiroyli qilingan. Mana sigir. Kimdan akan bu aka? Sizdanmi? Mana mana. Sizdanmi? Qancha aytyapsiz aka bu? 40 dollar tani bu. Rossiyskimi aka bu? Bu qozoq alam. Qozoq alam. O'zimiz joyga moslashgan xonozilligi olmaydim, tamam? Ha, qayerdiki bu? Kitobdanmi? Kitobdanmi? Asli Sharsavda, Ravshan Komil firmasidan chiqqan. Bas chiqishi xonozilligi, ha. Mhm. Nechta suti bor aka? Sut ikkinchi qorning 20 ta sog'aydik bultur. Balasiga qoldirib 3 mahal balasi yema, biz balas. Hozir nechi kunlik bo'ldi balasi? 2 kun, 3 bugun 3-chi kun. Bugun 3-chi kunga ekan. Mana sigirchi, ajoyib sigir. Demak, ko'kizcha balasi. Ko'kiz ekan. Sutni endi xudo xolasa 25 ta bo'lar, ha, aka shu bu yerda. Ko'paya nasib bo'lsa, ha. Yaxshi qarabsiz. 30 ta ham beradi. 3 mahal sotish kerak, 2 mahal. 3 mahal sotsa ham bo'ladi. 3 mahal sotsa ham bo'ladi, deyapti. Tamomida 20 ta. Bozor aka so'ragan qancha bo'ldi? 30 gacha bo'ldi pulligini. 30 milliongacha? Ha. Bermadingizmi aka? Yo'q, bermadim. Bolasi navoschi. Balasi o'qishcha. Uyda bormi? Ha? Uyda bormi? Molmi? Bor uyda. Sotiladigan. Yo'q. Uydik sotilmaydi. Bu sotiladi, uyga balasi qolgan. Aha. Boshqa sigirlar bor, sigirlar bor, mallar bor. Sotiladigan yo'q, faqat sotiladigan bu, ha? Ha. Akamiz aytayaptiki, sigir o'ta zo'r ekan. Zo'r ekan, ha, yaxshi ekan. Ovlishlari ham yaxshi. Aka, charchamang, sog' bo'ling. Mana. Bozor ko'ryapsiz. 1 million, 1 million hisoblaganda 15 million. Nechi sotildi aka bu? 18. Buyursin. 18. Nechta sutga beryapti? 14 ta. Ho'kiz ha bolasi? Yo'q, urg'och. Urg'och ekan. 14 ta sutiga javob 18 millionga sotildi. 3-chi bola, 4 ming. 2-chi bola. Bozorga akalar hech qachon unutmaydi. Faqat 2 ta ishda tuqqan sigircha. 6 ta, 7 ta tuqganlari uyda. Ana shunday bo'lar. Shoxlar yo'nilgan, 30 ta tuqsa ham sigirlar 2 ta ishda tuqar. Bozorga chiqqandan keyin. Aslida 10 ta tuqib bergan. Demak, jigarlar xudo xolasi yaqqan navoslarni navoslar ko'rsatib o'tamiz. Otlardan bitta bir qism video qilaylik, xudo xolasi. Bu sport kanalimizga a'zo bo'lib qo'yasizlar, bu sport kanalimizga qo'yamiz. Ot
sotdi, o'z sport kanalimizga qo'yamiz, ot bozor. Navoslarni olaman, boqaman deganlar uchun qo'yib o'tamiz. Boy boqormang, yaxshi bo'lsin. Qancha aytyapsiz bunga? 25 deydi. Bozor nima deyapti? Bozorim 20, 18 yarim. Nech kurak bo'ldi aka? 2 kurak. 2 kurak. 18 yarimgacha zo'rayap bermayapsiz? Yo'q, bermayman. 18 yarimgacha akamizdan zo'rayapti, bermayapti. Mana. 2 kurak bo'lgan, shuni boradi. Bozor qanday? Qimmat marzonmi aka? Fikringiz? Xaridor yo'q. Xaridor sa bugun bozorimiz. Bayramdan keyin mana mollar suyildi. Endi savdo yaxshi bo'ladi dedik, u bilan savdo yo'q. Odamlar mashinga o'tib ketdimi buni? Mayli aka, savring. Mana simentalchi. Simentalchami belgi olamiz bugun. Mana. Belgi olib qancha so'rayapti ekan? Mana shu qitcha o'tib kelar. Bo'yim bilan yelka bir xil. Nech so'rayapti qasab bobani? 22 million so'rayapti. Yo'q. 22 millionga yo'q mana shu. 20 bilan raqam. Mana. Raispo shuchani qancha so'rayapti, qormang? Yo'q, so'raganim yo'q. Ko'ringizni ko'raman, hali kishi 23 deydi, 22 yarim deydi, 23 dan nima o'tdi deydi. Hamma har xil so'rayapti. Hamma har xil so'rayapti, ha? 23 dan o'tib bering deyapti. Shvit boradi, 23 dan o'tib bering deyapti, degan yo'q deyapti amakimiz. Mana semizlari endi hammasi bir xil holat. Go'shtga hisoblanaveradi akalar. Endi sizlar bilan biz xudo xolisa boqmalaridan akalar boqishga navoslarni sizlarga taqdim etamiz. Mana bunday bo'lsa do'stlar jigarlab boshlaymiz boqmalarni olishni. Mana 1 2 3 ta 3 ta boqma, ikkalasi misni, unisi gavaz ekan. Eski paradada. Qormaysizlar. Tushyorganmi bular? Tushyorgan. Gavazimiz, ha? Ikkalasi tushyorgan. Aha. Nechidan aytyapsiz? Yo'qa 15 ta, mana 16. Bozor nima deyapti sizlarga? Bozor 14 ta ikkalasi. 14 ta? 15. 14 milliondan unisini 15 million deb so'rayapti ekan. Suyaklari yaxshi, ozgina yem yegan. O't to'ymagan lekin yemga. Oluvchilar bo'lsa mana akalarimiz. Bozorda endi realni aytyaptimi, qochirib aytyaptimi, u bizga qorong'u. Qancha so'rayapti tog'a? Yaxshimisiz? Palant so'ragani qancha bo'ldi? 18 million baho qo'yyapti. Hozircha so'ragani yo'q. Mana. Nasllikka mana bo'lay degan. Mana chiqganim yo'q mana bir udan. Endi buni boqishga ishlatibdi. Rais bo, qancha so'radi shuni? 2 tushmagan? Qolmang. 2 tush bo'ldimi? Nech so'rayapti buni? 26. 16. 22. 22 million bozor so'rayaptimi? 22 million so'm bozorimiz qilyapti ekan. Yaxshimisiz? Savdo qancha bo'lyapti ekan? Qolmang. 16 million 500 ming so'm. 2 tush bo'lganmi? 2 tush bo'lgan 16 million 500 ming so'm. Mana boy akamiz so'rayapti. Yo'q. Hozir akalar mana katta-kattalaridan, siyangisidan. Palvon. Qanchadan so'rayapti ko'kizdan? Qaysi bir aka? Yaxshimi? Bo'l, mana shu. 22 kam bor. 22. Bozor nima deyapti? 17 so'rayapti. 17? 17 million so'rayapti. 17. 15 dan so'rayaptimi? 15 dan ikkalasini so'rayapti. Bunisini 17 so'rayapti ekan. Ha. 15 million. O'ta zo'r. Yaxshi. Akam qancha so'rayapti shu boqmachani? Buni 16 yarim so'rayapti. 20 yaxshi. 16 yarim million so'mga Qashqadaryo bozorida yo'q. Tush ko'rmagan. Buzoq'a, ha? Tush ko'rmagan. Endi akalar, sizlarga yoshroqdan, arzonroq variantidan 8-9 million, 10 millionliklar olamiz. Tabriklar mana. Belgoloflar deb ko'rsataylik. Rais bo, qormang, yaxshimisiz? Ko'rmasanglar, zo'rmi? Charchamayapsizmi? Qani, bir qator olib kelibsizda. Olib keldi aka. Qanchadan ekan bular? Mana aka 17 milliondan beradi. 17? 17dan deb chiqqan bo'l aka. Kam bo'ldi. Qanchadan so'rayapti bozorimiz? 80 dan gapir aka. Aha. Qani, barani birozmi? Mana 17dan deb chiqqan bo'l, so'ray aka. Kelishtirib beraveramiz, ha? Kelishib beraveramiz aka. Raqam qoldiramiz. Qoldiramiz aka. Ayting raqamingizni.
99'lik 99'lik 335 335 59 54 59 54 akamizga bog'lanamiz. Bundan tashqari simentallar ham bor, ha? Bor, bor. 40 ta 50 ta bor. 40 ta 50 ta. Maydasidan ham bor, katasidan ham bor. Fermada. Fermaga. Manzilimiz? Sharshara. Sharsharada mana boy akamizga bemalol murojaat qilamiz. Ismingiz nima aka? Sherzod. Sherzod boy akaga bemalol murojaat qilamiz. Bunaqasidan ko'p 40 ta bor deyapti. Siylabatsiz. Ko'rdim, angus va lubomodan bor. Angus ham bor. Bor. Dastavka ham bor, ha aka? Bor. Dastavka ham bor. Raqamiga lokatsiya tashab beradi, ketaverasiz. Aka, charchamang. Mayli, xo'p. Mana 17 18 dan baho qo'yilyapti. 15 atrof sotilsa kerak, ha? Mana akalar bular yisa bo'ldi-da faqat. Yisa bo'ldi. Faqat semiradi-da. Endi vashshi xo'ron deyishyapti. Ko'pchilik o'zimizda boqayotgan akalarimiz ham bor hozirgi kunda. O'tkirishib boqib, yemish bilan yemdi, berib tursang bo'ldi deyapti-da. Faqat semiradi deyapti. O'zimizda ayrim mollarga o'xshab, endi ayrimlarida faqat nakas bo'lib, yemay, unaqa injiqlik yo'q deydi. Kelamiz dedi, og'irib sirasi yo'q hech narsa dedi. Uyga uydagilar bilan nimaga nastroynasi yo'q, yemayapti degandan ko'ra nimaga yemish tashlamading degan gaplar, demak suhbat qilgan afzal bo'ldi. Mana boqmalari, savdolari bo'lyapti. Boy aka nechtasini so'radingiz? Asensa qamaydi, nima aytasiz? 11 ma, 11 ma, 11 ma? 12 ga yaqin bo'ldi. Yeringa yaradi. 11 bilan 600 ming bo'ldi. 11 million, 10 million. Qarak. 10 million 600 ming. Ukalarimiz mana. Ichib bir joyda. 10 million 600 ming, 11 million sundan so'rayapti akalar o'zi deyapti. Mana. 10 million 600 dan donaga ichib bir joyga sotiladi. 10 million so'm. Oqidan mana akalar. Rais bo'a qancha so'rayapti shuni? 15 so'rayapti. Bozor, ha? 15 million so'rayapti. 15 million so'rayapti. Mana jigarlar. 15 million so'm. Ikkalasin qancha so'rayapti, jiyan? 14 ta qilyapti. 14 million so'm. Qizil iston bilan qizil olaman. Qizil olani 15 dan 14 dan so'rayapti. Shvitcha garantiya 16. Nech so'rayapti boy aka? 20 deb. Bozor nima deyapti? 16.5 million. 500 adashib qana kerak. Mana. 16.5 million bozor so'rayapti. Shvitcha. Buzoq ala. Buzoq aka mana. O'tkirish. Voy, qizzang ekan-da bu ana. Ana, kela yosh bo'ldi, qarabizdan qizzangdan olsak. Boqmalardan akira ko'rsatdik. Boqmalarini 10 million so'mdan 15 million so'mgacha olsak bo'ladi. Bular o'smir mollar. Qanchadan bo'ldi aka? 8.5 dan olib turib yetalayman degan kelamiz. Boy aka qancha bo'ldi bu? 9 kami bor. 9 kami bor, 8 millionga beraman. 7.5 8 larga beraman. Xormanglar polvonlar. Kam? Kayfiyat yaxshimi? Xormanglar. Qanchada deyapsizmi? Charcha shumayaptimi? Qanchadan ekan navoslar? 10 million so'mdan mana shu yergacha kami bor. Bozor nima dedi, realni ayting. Bir joyga 8.5 million. 1 2 3 4 5 6 7 8 ta. 8 tasi bir joyga 8.5 million so'mdan so'rayapti. Bergani yo'q ekan mana akalar. Mana. Raqamni ayting, raqamni. Xo'p. Mana. Kimdan ekan bu? Uzoq asal chasqi. Nima so'rayapti aka buni? 9 so'rayapti. 9 million. 9 million so'rayapti. Bu kam ikkalasini nechi so'rayapti? Ikkalasini 76-77 qilyapti aka. 76-ga 77-da. 7 million 600, 7 million 700 da donasiga so'rayapti. Yo'q, ha? Savdolari bo'lyapti mana. Realni kirib. Mislarni ko'rsatyapti. 5 milliondan so'rayaptimi?
5'den soru yaptı mı? 7'den soru yaptı mı? 1, 2, 3. Çalası 7 milyon olsun lan. Soru alayım. Anadolu'sun. Yaş buzaklarda. Boyaga neciden soru yaptı? Orman geldi. 65, 66 soru yaptı. Niştası burcaya? Hamas burcaya. 6,5 milyon olsun lan. 6 değil. 6,5 milyon olsun. 6 tası burcaya. Ne çıkarttı şu? 2 tası 13 bile yapıyor. 2 tası 13 bile yapıyor. Kaysi kaysi yani? Kaysi iki on soradınız, reis bu? Kaysi iki lazım? 2 kızıldı, 10. 13 milyon soru. <soru. gülüyor> Ağalar sağ olun, salamat olun. Çerçevenize kollaşta devam ettik ve sizler hizmetlerinizde. Videomuzda ahire geçin kızartıp like, komentar akıp kanalıya azab olgenleriz için hamleyinizde. Kategori rahat. Sağ olun, sağ olun.